ijodning turlari ko'p lekin maqsadi mushtarak insonni ma'naviy kamolotga yetaklaydi Shoir va yozuvchilarimizning siymolari qad adiblar xiyoboni bugun chin ma'noda ma'rifat gulshaniga aylangan talaba yoshlar professor o'qituvchilar ishtirokidagi uchrashuvlar adabiyotimiz namoyondalarining ilmiy merosi hayot maktabini yanada chuqurroq o'rganish asarlari tahlili orqali kelajak avlodning ma'naviy dunyosini boyitishga xizmat qilmoqda adiblar xiyoboni nafis mutolaa muloqot va uchrashuvlar manzili berdaxt nomidagi qoraqalpoq davlat universiteti talabalaridan iborat bir guruh yoshlar poytaxtga mazkur xiyobonga kelib sayohat uyushtirdi o'zbek adabiyotining bebaho adabiy xazinasini yaratgan buyuk ajdodlarimiz bugun asarlari jahon nomoddiy merosining nodir mulkiga aylangan daholarimiz ruhi kezib yurgan bu bo'ston hududidan bahramand bo'ldilar Бұл жерге келіп студент yoshlarimiz ham бір bir inson келіп келіп бір өзін басқаша бір басқа бір дүниеga түскендей болып, ham сu жерде бұл шайырлықтың илхам yoшi шайырлық сезімдері бір толқып ағып тұрған жер деп ойлаймыз бұл жерге келіп студент ә, жастарымыздан бір өзгеше бір сезімдер оянып міне қосықтар айтқанда да міне өздері бұл жерге келгеннен кейін бұл басқаша екен деп атты құрметті президентіміз тарапынан міне оның бастамасымен осы ө... әдіблер қиябанының һәм haм әдіблер қиябанында бердақ бабамыздың ібраим юсуповтың төлепберген қайып қайыпбергеновтей сол қарақалпақ халқының сол ұлы тұлғаларының осы жерде болу әлбетте hammamiзді мақтаныш сезімдерін оятады бұл тadбirлaріміз бұл ilojlaрымыз һәм бізге рухи азық береді һәм бізге мәнavиy азық береді һәм мәрифи таманынан бізді бір жастарымызды сол ой өрісін жетілстіруде олардың пікірлеуін сол ватанпаруарлығын патриотлығын елге деген сүйіспеншілікі һәм халыққа қызмет ету деген бір үлкен бір әдулі міндетті орындауда үлкен бір жәрдем береді bog' cho'qqisida joylashgan alisher navoiy haykali va shundan kelaverishda adabiyot peshvolari bobur ogohiy berdax muhimiy furhat behbudiy avloniy cho'lpon to'lebbergan qaybergenov ibroim yusupov qalblarga adabiyot bilan singan ulug' nomlar qoraqalpog'istonlik yoshlar mana shu yerdagi maydonda adabiyotga ehtiroam mazmunidagi badiiy chiqishni taqdim etdilar ochiq osmon ostidagi katta auditoriya nukuslik talabalar mazkur faizli bo'stondagi qoraqalpoq adabiyotining buyuk darg'alari ibrohim yusupov to'laybergan qaybberganov haykallari yonida adabiy muloqotlarda ishtirok etdi berdaxt nomidagi qoraqalpoq universiteti hamda toshkent davlat agrar universiteti yoshlari bilan birgalikda o'zlari qo'ygan kitoblar adabiyotning o'rni ahamiyati shoirlar shaxsi va ijodi haqida so'zlab berishdi chin ma'noda ma'rifat va ma'naviyat xiyoboni adabiyot xiyoboni biz adabiиyotті tuiлғаnымыздан мектептен бастап әдебиетқa yuragimіzbilan suyib o'qiп kелгенmіz ham бұл жerda shoiрlаrыmыzдың haykеlar o'z ko'zlерімізba ko'rib juda bir ilhomlanib quvаnныb осындай g'arasiz ел перзенттері bo'lғаniыmiz uchun maqтанamiz adabiyotga cheksiz ehtirom ramzga aylangan yuksak tuyg'ularga chorlovchi manzil adabiyotning nuri kuchi shundayki u har qanday quroldan ham kuchli xuddi shunday adiblar xiyoboni har birimizning yuragimizga shunday kuch beradiki uning nomi milliy g'urur milliy ruh